Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Men Hamdanov Erkin, Registon o'quv markazi mega filial tarix fani o'qituvchisi bo'laman. Bugun biz sizlar bilan tarix fani majburiy bloklar uchun tushadigan 10 ta savolni birgalikda ko'rib chiqamiz. Birinchi savol: Boyazid ustidan qozonilgan buyuk g'alaba bilan Amir Temurni qaysi davlat hukmdorlari tabriklab, unga o'z muboraknomalarini yuboradilar? Demak, A javob: Angliya, Fransiya va Misr. Demak, bu javobimizda, demak, Misr degan javob bizda xato bo'ladi. Ikkinchi B javob: Italiya, Portugaliya, Fransiya. Demak, bizda faqat Fransiya to'g'ri javob bor bunda. C: Rossiya, Vizantiya, Serbiya. Bu javob ham xato. Bizda Fransiya, Angliya va Kastiliya va Leon, ya'ni hozirgi Ispaniya va Leon davlatlari hukmdorlari Amir Temurga muboraknomalar yuborgan edilar. Demak, to'g'ri javob D javob. Ikkinchi savol: Kushon davlati qachon tashkil topgan? Kushon davlati milodiy 1 asrda, demak, tashkil topgan edi. Shunda biz topishimiz kerak bo'lgan javob, demak, A javobda berilgan ekan. 3-chi savol: Muhammad Shaybanixon o'z she'rlarida qaysi shaharni jannatga qiyoslaydi? Demak, asosan o'sha vaqtdagi Samarqand davlatining poytaxti bo'lgan, Buxoro xonligining poytaxti Samarqand bo'lgan. Tabiiyki, o'z she'rlarida ko'proq davlatning poytaxti Samarqandga ko'proq urg'u bergan. Yana bir shaharga, ikkinchi shaharga, Buxoro shahriga ta'rif bergan, Kaba darajasida ulug'lagan. Demak, bizga kerak bo'lgan to'g'ri javob, demak, Samarqand shahri hisoblanadi. 4-chi savol: Quyidagilardan Sharq Arastusi nomi bilan shuhrat qozonilgan allomani toping. Demak, Sharq Arastusi nomi bilan shuhrat qozonilgan, demak, bu shaxs bu Abu Nasr Farobiy hisoblanadi. Demak, to'g'ri javob A javobda belgilangan. 5-chi savol: Qaysi javobda Mavaronnahrda Mo'g'ul bosqinchilarga qarshi ko'tarilgan qo'zg'olon ko'rsatilgan? Demak, A javob: Muqanna qo'zg'oloni. Muqanna qo'zg'oloni, demak, bu arablarga qarshi ko'tarilgan Hoshim ibn Hakim boshchiligida qo'zg'olon yetakchisi edi. B javob: Mahmud Tarobiy qo'zg'oloni. 1238-yilda Buxoroda Tarob qishlog'ida Mahmud Tarobiy boshchiligida Mo'g'ullarga qarshi qo'zg'olon bo'lgan. Demak, bizning javobimiz Mahmud Tarobiy qo'zg'oloni bo'lardi. Demak, C javobda qolgan variantlarda Rofi ibn Las qo'zg'oloni, demak, Rofi ibn Las qo'zg'oloni arab lashkarboshchisi tomonidan Samarqandda arablarga qarshi bo'lgan edi. D javobda Abu Muslim qo'zg'oloni, bu ham arablar davrida yuz bergan bo'lib, Abu Muslim qo'zg'oloni natijasida, demak, Umaviylar sulolasi tugatilib, o'rniga Abbosiylar hokimiyat tepasiga kelgan edi. Navbatdagi savolimiz: 12 asr oxirida Kubroviya tariqati vujudga kelgan hududni toping. Demak, Kubroviya tariqati, demak, bu Najmiddin Kubro tomonidan, demak, asos solingan tariqat hisoblanib, bu Xorazm diyorida vujudga kelgan edi. Demak, javobimiz C variantda berilgan. Bizada o'rganishimiz kerak bo'lgan 3 tariqat vakillari bor edi. Ya'ni birinchisi Turkiston shahrida Ahmad Yassaviy tomonidan tariqat vujudga kelgan edi. Ikkinchisi 12 asrning oxirida Xorazmda Najmiddin Kubro tomonidan Kubroviy tariqat asos solingan edi. 14 asrda Mavaronnahrda, demak, Buxoro shahrida Naqshbandiy, Bahouddin Naqshbandiy tomonidan tariqatga asos solingan edi. Bizlar topishimiz kerak bo'lgan javob Xorazm shahri ekan. 7-chi savol: Toshkent shahridagi Ko'kaldosh va Baroxon madrasalari qaysi sulola davrida bunyod etilgan? Demak, Ko'kaldosh va Baroxon madrasalari bu milodiy 16 asrda bunyod etilgan bo'lib, 16 asrda yurtimizda Shayboniylar qironlik qilgan edi. Demak, javobimiz D javobda berilgan. Demak, Shayboniylar sulolasi davrida, demak, Toshkentda Baroxon va Ko'kaldosh madrasasi bunyod etilgan ekan. 8-chi savol: 1512-1770 yillarda Xorazmda qaysi sulola hukmronlik qilgan? Demak, 1512-1770 yillarda Xorazmda, demak, Shayboniylar sulolasi hukmronlik qilgan edi. Bu yerda yana 2 sulola hukmronlik qilgan va bu Qo'ng'irotlar sulolasi 1770 yildan to 1920 yilgacha hukmronlik qilgan edi. Demak, bizga kerak bo'lgan 1512-1770 yillar Xorazmdagi hukmronlik qilgan sulola, demak, Shayboniylar sulolasi ekan. 9-chi savol: 1405 yil 18 mart kuni Samarqandni egallab, o'zini Mavaronnahrning oliy hukmdori deb e'lon qilgan shaxsni toping.
Biz bilamiz ki Amir Temur 1405-yilda Xitoyga safarga yurishda vafot etganidan so'ng o'zini haqiqiy taxt vorisi etib Pirmuhammadni, Pirmuhammad Jahongirni valiahd etib tayinlagan edi. Lekin afsuski o'rniga Miron shohining o'g'li Xalil Sulton o'zboshimchalik bilan demak taxtini egallab olgan edi. Demak, to'g'ri javobimiz Xalil Sulton Mirzo edi. 10-savol. Qaysi davrda inson suniy tarzda yog'ochni bir-biriga ishqalab, chaqmoq toshni bir-biriga urish orqali olov hosil qilishni o'rganib olgan edi? Demak, bu so'nggi palet davri, ya'ni miloddan avvalgi 40-chi va 12-chi mingyilliklar davrini o'z ichiga olgan, demak, davrda odamzod odam ilk marotaba olovni, aniqrog'i suniy olovni kashf etishni o'rgangan edi. Shuning bilan biz bugun siz bilan majburiy fanlar uchun tushadigan, aniqroq O'zbekiston tarixi fani uchun tushadigan 10 savolni birgalikda siz bilan tahlil qildik. Siz ham tarix fanini sifatli va tezda mukammal o'rganishni xohlasangiz, Registon o'quv markazini tanlang va talaba bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Men Teshayev Doniyor, Registon o'quv markazining mega filiali ona tili va adabiyot fani mutaxassisi bo'laman. Bugun sizlar bilan majburiy fanlarda tushadigan 10 test tahlilini tahlil qilamiz. Davlat oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonida ishtirok etuvchi talabgor abituriyentlar majburiy fanlardan 3 fandan imtihon topshirishadi. Bu ona tili, matematika va O'zbekiston tarixi. Mana shu imtihonda tushadigan savollar o'quvchilarning maktab darsliklaridagi olgan bilimlarining tayanch bilimlari asosida, tayanch dars ma'lumotlar asosida shakllantiriladi. Bugun sizlarga tahlil qilib bermoqchi bo'lgan testimiz ham mana shunday maktab darsliklari asosidagi oson tuzilgan. Bu fonetika, orfoepiya, imlo va mana shunday leksikologiya bo'limlaridan shakllantirilgan. Bular o'quvchini imloviy savodxonligini, talaffuzga oid ma'lumotlarni va so'zlarni ma'nosini qanday darajada bilishiga qarab ko'rsatib beradi. Bugun shulardan birinchisi fonetikaga aloqador savolimiz bo'lib hisoblanib, ya'ni E harfi qaysi so'zlarda I tovushiga monand aytiladi, lekin baribir E tarzida yoziladi degan savol. Ya'ni ko'pchilik o'quvchilarimiz talaffuziga ishonib imloda xatolikka yo'l qo'yishadi. Bugun mana shunday xatolikni oldini olishimizga qaratilgan, shuni baholab beradigan, tekshiradigan savollarimizdan bittasi mana shu. Keling, talaffuzni ko'ramiz. Barcha tovushlarimizda E harfidan iborat so'zlarimiz bor. Material, ekran, ne'mat, teatr. Okean, kecha, kecha, telefon, ekran, ne'mat. Material, teatr, okean. Ona tilidagi savollarni topishning bitta yaxshi yo'li bu va barcha fanlarga ham aloqador deyishimiz mumkin, xato varianti chiqarib tashlash. Keling, mana shunday toifadagi savollarning osonligini yana bir usul bilan yechib beramiz. Bu, ya'ni E tovushining I tovushiga mos kelmaydigan varianti topamizda variantdan voz kechamiz. Masalan, biz B variantda kicha deya olmaymiz. Demak, bizda o'z navbatida B variant tark etadi. Kicha so'zini ayta olmasligimiz sababli S variantdan ham voz kechamiz. Demak, hozircha bizda A va D javoblar maydonda turibdi. Material, demak, mana bu so'zimizda E tovushi I'ga monand aytiladi. Ekran deya olmaymiz. Demak, bu ham nimat deb talaffuz qilinmaydi. Natijada A javob ham tark etdi. Demak, to'g'ri javob bizda D, material. T tovushidan keyin kelayotgan E tovushi I tovushiga monand aytiladi. Teatr, T'dan keyin kelayotgan I tovushi I tovushiga monand aytiladi va bu yerda talaffuzda Y tovushi ham orttiriladi va okean K tovushidan keyin kelayotgan E tovushi I'ga monand aytiladi va bu yerda Y tovushi ortadi. Demak, birinchi savolimizga to'g'ri javob D. Ikkinchi savolimizga e'tibor beramiz. Ikki unli o'rtasida talaffuzda Y undoshi orttirilib aytilsa-da, lekin bu yozuvda aks etmaydigan so'zlar berilgan qatorni toping degan mana shunday bizga savol berilmoqda. Ya'ni bu ham orfoepik bilimimizni baholashga qaratilgan savol hisoblanadi. Ya'ni bu yerda talaffuzimizda ikkita unli orasida Y tovushi orttirib talaffuz qilinadi, lekin bu yozuvda aks etmaydi. Demak, ma'orif Y ortmadi, demak A variantdan voz kechamiz. Shoir, demak hozir Y tovushi ortdi. Ikki unli, ya'ni O va I tovushlari yonma-yon kelmoqda. Doim O va I tovushlari yana yonma-yon kelib, bu talaffuzda Y tovushi ortmoqda. Tarbiya, bu so'z o'zi to'g'ri yozilgan. Demak, bu C variant bizdan chiqib ketadi. Hozircha B javob to'g'ri va D javobga qaraymiz. Ilm,
O'zi bu variantda bitta unli kelganligi uchun bizda yuqoridagi testdagi talab bo'yicha ikki unli orasida degan talabimiz bor edi va bu D variantining birinchi bosqichi o'zida javobni noto'g'ri ekanligini ko'rdik va bizda to'g'ri javob B. Shoir doim so'zlarida ikki unli orasida og'zaki nutqda yettovchi talaffuz qilinadi, lekin bu yozuvda aks etmaydi. Ko'rmadim so'zi tarkibidagi qo'shimchalarni aniqlang. Demak, ko'rmadim bizda bu morfemik bilimimizni baholashga, tekshirishga qaratilgan savol hisoblanadi. Ya'ni bu so'zda birinchi doim asos va qo'shimchalarga oid ma'lumotlarni biz belgilayotganimizda birinchi navbatda asosni topib olishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, bu yerda so'zimiz ko'r bo'ladi. Keyingi tarkibdagi qo'shimchalar ketma-ketligiga e'tibor beramiz. Demak, ko'rma. Demak, birinchi bo'lishsizlik turibdi. Qo'shimcha nuqtai nazardan birinchida bo'lishsizlik turibdi. Variantlarga e'tibor beramiz shu joyda va bizda keraksiz va shu joyining o'zida noto'g'ri ketayotgan variantlardan chiqarib tashlaymiz. Demak, bo'lishsizlik, bo'lishsizlik va bo'lishsizlik. Bizda C javob chiqib ketadi. Keyingisi M D. Shu o'rinda abituriyentlarga maslahat beramiz. Esdan chiqarmaymiz. Fe'l asoslariga birinchi har doim zamon qo'shimchasi qo'shiladi, keyin shaxson qo'shimchasi qo'shiladi. Buni hech qachon yoddan chiqarmaymiz. Fe'l tarkibida birinchi zamon qo'shimchasi keladi, keyin shaxson. Keldim so'zida ham shu, bordim so'zida ham shu, aytdim so'zida ham shu, kelyapman so'zida ham shu. Umuman mana shunday fe'llar tarkibidagi barchasida birinchi zamon, keyin shaxson qo'shimchasi qo'shilgan bo'ladi. Shu tartibda D zamon qo'shimchasi bo'lgandan so'ng M esa shaxson qo'shimchasi. Egalik qo'shimchasi hech qachon fe'lga qo'shilmaydi va bu B ning xato ekanligini. Shaxson bilan kichkina bo'lib qolgani uchun, ya'ni bitta variant kamligi uchun A variant ham chiqib ketadi. Bizda to'g'ri javob, demak, D hisoblanadi. 4-chi testga e'tibor beramiz. 4-chi testimiz bu frazeologik, ya'ni iboralar bilan bog'liq bilimimizni baholaydigan test hisoblanadi. Hafsalasi pir bo'ldi iborasiga ma'nodosh ibora ishtirok etgan gapni topish, ya'ni hafsalasi pir bo'lish, biron bir xabarni eshitganda shaxsning kayfiyati tushib ketish ma'nosida qo'llanadi. Mana shu ma'nodagi ibora, ya'ni shu ma'noni beradigan boshqa ibora qatnashgan gapni topib beramiz. Demak, og'ziga talqon solgandek jim o'tirdi. Bu gapda ibora bor, faqat jim bo'lmoq ma'nosida va bu hafsalasi pir bo'lmoqqa sinonim emas. Shu payt ko'chadan darvozadan taraqlab ochildi va tarvuzi qo'ltig'idan tushib Alijon kirib keldi. Tarvuzi qo'ltig'idan tushmoq hafsalasi pir bo'lmoq so'ziga nisbatan sinonim hisoblanadi va bizda hozirgi javob B. To'g'ri javob. Va mana shu joyda yana bir abituriyentlar uchun maslahat va tavsiya. Biz garchand A javob yoki B javobda to'g'ri javobni topgan holatimizda ham testni yakuniga qadar, variantlarni oxiriga qadar o'qib tahlil qilib chiqishga majbur bo'lishimiz kerak. Balkim to'g'riroq javob yakunda ham bo'lishi mumkin. C variantga e'tibor beramiz. Sobir yulduzni benarvon uradigan sirasiga kiradi. Yulduzni benarvon uradigan bu sho'x mana shunday ma'noda keladi va bu hafsalasi pir bo'lmoqqa to'g'ri emas. Va D javobda mehmon joyiga o'tirdi-yu, ammo ko'ngli joyiga tushmadi. Ko'ngli joyiga tushmadi, xotirjam bo'lmaslik ma'nosida keladi. Bizda to'g'ri javob B hisoblanadi. Keyingi testga e'tibor beramiz. Tarkibida birgina qo'shimcha mavjud bo'lgan so'zni toping. Birgina qo'shimcha mavjud bo'lgan so'zni va variantlarga e'tibor beramiz. Xo'plam, isitma, atamoq va sig'inmoq so'zi. Mana shu so'zimizni keling birozgina morfemik tahlil qilamiz. Ya'ni asos va qo'shimchaga ajratishning o'ziga xos qonuniyatlari bor, ya'ni asos ifodalayotgan ma'no mustaqil ma'no berishi so'zning umumiy ma'nosi bilan bog'liqlikda bo'lishi kerak. Bu variant testimizda ko'p o'quvchilarimiz ikkilanib xatoliklarga yo'l qo'yib qoladi. Demak, xo'plam so'zida, demak, xo'p bu taqlid so'z va la fe'l yasovchi qo'shimcha, keyin m esa ot yasovchi qo'shimcha va ko'rib turganingizdek A variantdagi so'zimizda ikkita ko'makchi morfema yoxud qo'shimcha mavjud ekan. Isitma so'zida, demak, asosini topamiz. Bu isi so'zi isi va isit so'zi bilan orttirma nisbat qo'shimchasi va ot yasovchi ma qo'shimchasi shakllangan. Demak, bu variantimizda ham ikkita grammatik qo'shimcha mavjud ekan. Siz javobga e'tibor beramiz va ko'p o'quvchilarimiz mana shu so'zda bitta qo'shimcha bor deb o'ylashadi va bir qaraganda bu so'zimizning asosi, hurmatli abituriyentlar, ata emas, ot so'zi hisoblanadi. Demak, ot va unga A
Ya'ni fe'l yasovchi qo'shimcha qo'shilgandan keyin fonetik o'zgarish asosida bu ataga aylangan. Demak, bu yerda ata bilan ikkinchi grammatik qo'shimcha ham bor. Keyingisi esa fe'lning harakat nomi qo'shimchasi bilan moq qo'shimchasi shakllangan va atamoq so'zida ikkita grammatik qo'shimcha mavjud va bu to'g'ri javob C ham emas. Va D javobga e'tibor beramiz. Bizda to'g'ri javob o'sha D varianti hisoblanadi. Nega? Bu sig'inmoq so'zini asos qo'shimchaga mana shunday sig'in va moq qo'shimcha deb olamiz. Shunda asos sig'in bo'lgandan keyin grammatik qo'shimcha bitta moq harakat nomi qo'shimchasi. Sig'inmoq so'zining asosi sig' emas. U sig'inmoq iltijo qilmoq ma'nosida bo'lganligi uchun sig' bilan sig'inning o'rtasida aloqadorlik bo'lmaganligi uchun buni asosi sig'in sifatida qabul qilinadi. Va biz keyingi 6-chi testga e'tibor qaratamiz. Ibora qo'llanmagan gapni toping. Ibora qo'llanmagan gapni, demak, tengqurlarim ichida yuzim yorug' bo'ldi. Demak, yuzi yorug' bo'lmoq so'zi, demak, bu yerda ibora hisoblanadi va bu ko'chma ma'noda qo'llanadi. Iboraga ta'rif beradigan bo'lsak, keyingisi tilga ixtiyorsiz, elga e'tiborsiz. Bu maqol bo'lib, ibora sifatida qaralmaydi. Hozircha B javobni biz to'g'ri deb qabul qilamiz. C variantga e'tibor beramiz. Uni qo'lga oluvchi kishilarimiz nihoyatda pixini yorgan bo'lmog'i kerak. Bu yerda pixini yormoq so'zi ibora sifatida qaraladi va D javobga e'tibor beramiz. Kishilikning dushmanlari yer bilan yakson bo'lur. Mana shu so'zimizda demak yer bilan yakson bo'lmoq so'zi ibora hisoblanadi. 4 ta variantimizni ham tahlil qildik va bizda to'g'ri javob B variant hisoblanadi. Va 7-chi savolga e'tibor qaratasiz. 7-chi savolimizda chol oti qaysi chol oti shaxsning qaysi jihatiga ko'ra nomlab kelgan. Demak, biz shaxs otlari bor. Ot so'z turkumida shaxs otlari o'tiladi. Ya'ni shaxs otlari qaysi jihatlarga ko'ra kishini nomlab keladi? Yoshiga nisbatan, qarindosh darajasiga nisbatan, mansab unvoniga nisbatan, kelib chiqishiga nisbatan, qayerlik egaligiga nisbatan turli xil nomlanishi mumkin. Masalan, shaharlik, qishloqlik deyishimiz bu yashash joyiga nisbatan yoki amma, xola, tog'a, vachcha bular bola, bular qarindosh darajasiga qarab o'g'il, qiz, ayol, erkak deyishimiz bu jinsiga nisbatan. Chol qaysiga ko'ra? Bu endi ko'rib turganingizdek o'zi to'g'ri javob ko'rsatamiz. Yoshiga nisbatan, ya'ni chol dedikmi? Umrini ancha yashab o'tib ketgan darajaga yetganligini ko'rsatib beradi. Chol demak yoshiga nisbatan javob A bizda bu qarindosh yoki mansab unvoniga qarab emas yoki ijtimoiy holatiga ham emas. 8-chi savol va bizda keyin ushbu gapdagi ko'makchining ma'no turini aniqlang. Birinchi bu yerda biz ko'makchini topib olishimiz kerak matndan. Demak, yana ular futbol haqida nazariy bilimlarga ega bo'lishimizni talab qiladilar so'zi bor. Nazariy bu yerda futbol haqida nazariy bilimlarga ega bo'lishimizni ko'makchini topaymiz. Mana o'sha ko'makchi bu haqida haqida ko'makchisi fikr mavzusiga aloqador bo'lganligi uchun ham demak bu yerda bu maqsad ma'nosida emas, yo'nalish ma'nosida emas, chegara ma'nosida emas, fikr mavzusi ma'nosida bo'lganligi uchun demak bizda to'g'ri javob D variant hisoblanadi. Ko'makchilarni bilishimiz kerak. Ko'makchilar, ya'ni mana shunday har xil ma'no turlarini ifodalashi mumkin. Maqsad bo'lishi mumkin, fikr mavzusi bo'lishi mumkin, yo'nalish ma'nosida kelishi mumkin. Mana shunday ma'no turlaridan iborat bo'ladi. Demak, 8-chi testimizning javobi D variant hisoblanadi. 9-chi savolga e'tibor qaratasiz. Demak, qaysi gapda ma'lum vaqt, fursat uchun yig'ib tayyorlab qo'ymoq ma'nosini bildiruvchi so'z ajratilgan. 10-chi sinf joriy darsligimizda atamalarning asl mohiyatini bilish uchun mana shunday leksik birliklar va ularning ma'nosini ochib berish shakllantirilgan, mana shunday ma'lumotlar ko'rsatilgan, keltirilgan 9-chi testimizda ajratib ko'rsatilgan so'zlar bizda bor va mana shularning ichida qaysi biri ma'lum vaqt, fursat uchun yig'ib tayyorlab qo'ymoq ma'nosini bildiruvchi so'z ajratilgan. Ya'ni bu yerda tuzmoq, bu yerda tayyorlab qo'ymoq, bu yerda jamlamoq va bu yerda g'amlamoq so'zlari ajratilgan. Shularning ichida qaysi biri ma'lum fursat, vaqt uchun yig'ib tayyorlab qo'ymoq ma'nosida yana keladi? Bu to'g'ri javob g'amlamoq. G'amlamoq so'zini o'zaro munosabatlarda ham, so'zlashuvimizda ham g'amlamoq ma'lum bir fursat uchun yig'ib qo'yish. Masalan, qish g'amini yozda ye degan xalq maqolidan ham ko'rishimiz mumkin. Demak,
u yozda yiqqan ma'lumotimiz qishda kor qiladi. Va mana shu qish uchun u zarur bo'lgan uchun hozir ishlatilmaydi. Ya'ni o'sha vaqtda ma'lum vaqt davomida ishlatiladi. G'amlamoq so'zi leksik nuqtai nazardan mana shunday ma'noni bizda ifodalaydi. Va bizda 10-savolga e'tibor qaratasiz. Sifatdosh to'ldiruvchi vazifasida kelgan gapni aniqlang va bu grammatik savolimizdan biz to'ldiruvchini topishimiz kerak. To'ldiruvchini shu o'rinda abituriyentlarga eslatma sifatida aytamiz. Kelishiklar bilan shakllanib, kimga, nimaga, kimda, nimadan, kimdan, nimadan, kim bilan, nima bilan, kim uchun, nima uchun kabi so'roqlarga javob bo'ladi. Mana shunday so'roqqa javob bo'ladigan va sifatdoshni birinchi topib olamiz. Har doim savolda ikkita bosqich bo'ladi. Odatda biz mana shuning qaysi birini bilishimizga qarab aniqlay olishimiz kerak. Keling, birinchi siz bilan sifatdoshni topamiz. Keyin sifatdoshlarning esa to'ldiruvchi qaysi birida mana shu yuqorida aytgan savollarimga javob bo'lganini shakllantiramiz. Sifatdosh topamiz. Demak, aytilgan so'z otilgan o'q, ostiga chizgan birliklarimiz sifatdosh hisoblanadi. Og'zidan chiqqan so'z qaytmas. Demak, bu ham sifatdosh. O'z ko'zim bilan ko'rganlarimni, kechirganlarimni, o'tmish xayol lahzalarida esimda qolganlarini qalamga olgim kelib qoldi. Va mana shu ostiga chizilgan birliklar ham bizda sifatdosh hisoblanadi va kishining o'zi yetmagan mana yerga so'zi yetar. Demak, 4 ta variantimizda sifatdosh bor ekan. Endi uning to'ldiruvchi vazifasida kelishini ko'ramiz. Demak, yuqorida aytgan so'roqlarimga javob bergan birlikni topamiz. Aytilgan so'z, ya'ni so'zga tobelangan uchun qanday so'z vazifasida keladi? Bu aniqlovchi vazifasida yoki otilgan o'q ham qanday so'roqga javob bo'lgan uchun, demak, aniqlovchi vazifasida kelmoqda. Og'zidan chiqqan so'z qanday so'z, ya'ni bu so'zga tobelanib, bu ham demak aniqlovchi vazifasida kelyapti. Ko'rganlarimni, kechirganlarimni, esimda qolganlarini, nimani qalamga olgim keldi? O'sha ko'rganlarimni, kechirganlarimni va esimda qolganlarini, nimani? Bizda to'g'ri javob hozircha S va D javob bo'ladi. Diqqat qaratamiz. Kishining o'zi yetmagan yerga, qayerga so'zi yetadi? O'zi yetmagan yerga. Demak, bu ham to'ldiruvchi vazifasida emas. Demak, bu yerda to'g'ri javobimiz C variant hisoblanadi. Hurmatli abituriyentlar, bugun sizlarga tahlil qilib bermoqchi bo'lganlarimiz mana shulardan iborat edi. Bizda darslarimiz qiziqarli bo'lsa, marhamat, o'quv markazimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan Registon Mega Telegram kanalida 2-aprelda bo'lib o'tgan matematika majburiy testini sizlar bilan tahlil qilib o'tamiz. Mening ismim Ravshan Ravshan, Mega filiali matematika fani o'qituvchisiman. Bo'lmasa boshladik. Xo'p, birinchi savol. Mana shu ko'rib turgan ifodada qo'shish amali qaysi o'rinda bajariladi? Xo'p, bizga qo'shishda qo'shlik misol berilgan. Demak, mana shu qo'shish amali qaysi o'rinda bajariladi degan. Bilamizki, eng avvalambor qo'shish ichi bajariladi. Demak, qo'shishda yana bir ifoda berilgan. Qo'shishdagi ifodada yana bir qo'shish kelgan. Demak, eng birinchi avvalambor qo'shish bajariladi. Demak, o'sha qo'shishda qo'shish amali bor. Demak, bu birinchi amalga tushadi. Demak, qo'shish amali birinchi amalda. Demak, javobimiz A javob bo'ladi. Xo'p, demak, ikkinchi savol. Shaklning qanday qismi bo'yalgan? Quyida berilgan shaxmat doskasiga o'xshash shakl berilgan 4×5 o'lchamdagi ma'lum bir qismlar bo'yab chiqilgan shu shaklni qanday qismi bo'yalgan deyilgan. Demak, jami kattaklarimiz 20 ta, ya'ni 4×5 bo'lgan shaxmat doskasiga o'xshash shakl. Demak, bo'yalgan sohamiz 8 ta kattagimiz bo'yalgan. Demak, kasrga olib o'tsak, qanday qismi bo'yalgan? Demak, jamidan xo'p bo'yalgan qism. Bo'yalgan qism taqsim jami desak ham bo'ladi. Demak, 8 taqsim 20. Bizda javoblarni qisqartirilgan holatda berilgan. Demak, 8 bilan 20 sonimiz 4 ga qisqaradi. Shunda 2 taqsim 5 shakliga o'tib qoladi. Demak, C javobimizda to'g'ri bo'lgan. Xo'p, 3-chi savolimiz. X plus A taqsim 3 plus X taqsim 2 teng 7 taqsim 6. Agar bu yerda X teng 1 bo'lsa, A ning qiymati nimaga teng deb savol berilgan. Demak, bizda x ning 1 ga tengligi ma'lum. Demak, bizlar x ni o'rniga 1 qo'ya olamiz bemalol. Demak, x lar o'rniga 1 qo'yib chiqqanimizda quyidagi holatga kelib qoladi. Bizda endi bir noma'lumning tenglama hosil bo'ldi. Xo'p, demak, bir noma'lum tenglama kasrli tenglama. Demak, umumiy maxraj berib tashovurish usulini qo'llaymiz. Demak, umumiy maxraj bizda 6 bo'ladi. Umumiy maxraj berdik. Mana, demak, birinchi kasrimizga 2, ikkinchi kasrimizga 3 berdik. 3-chi kasrimiz demak o'zi maxraji yetarli bo'lib turibdi. Demak, umumiy maxraj bergan
hisoblaganimizda 2 plus 2 plus 3 teng 7 holatiga o'tib qoladi. Demak, bir noma'lumlik chiziqli tenglama holatiga o'tib qoldi. Demak, bu yerda A'ning qiymatini tenglama usulida topganimizda A'ning javobi oxirida 1 chiqadi. Demak, javoblarimizdan D javob to'g'ri keladi. Xo'p, keyingi savol, 4-chi savol, ya'ni ikkita sonning ekvivalentini topishga doir misol. Demak, 48 va 60 sonlarining eng kichik umumiy karralisini topishga doir misol kelibdi. Xo'p. Demak, ekvivalent topishning ketma-ketligi, demak, birinchi qadam berilgan sonlar tub ko'paytiruvchiligiga ajratilishi shart. Demak, mana 48 ni tub ko'paytiruvchiligiga ajratdik, 60 ni ham tub ko'paytiruvchiligiga ajratib, ularning kanonik ko'rinishlarini yozib olamiz. Mana demak, 48 ning kanonik ko'rinishi 2 ning 4-tinchisi ko'paygan 3 ning 1-chisi bo'ldi. 60 ning kanonik ko'rinishi 2 ning kvadrati 3 ning 1-chisi 5 ning 1-chisi bo'ldi. Demak, kanonik ko'rinishda yozib olingandan keyin sonlarning borining eng katta darajalari va bir-birida yo'qlar olinadi. Demak, bir-birida borining, demak, ikkalasida ham ikki asoslik bor. Demak, darajasi kattasi 2 ning 4-chisi. Demak, o'shani oldik. Keyin ikkalasida ham 3 ning 1-chisi bor. Demak, ikkalasi bir xil. Bittasini olish bizga kifoya qiladi. Demak, 3 ning 1-chisini olib qo'ydik. Demak, yana 60 da 5 ning 1-chi darajasi bor. Ya'ni asosi 5 lik bor, lekin 48 da yo'q. Demak, bir-birida yo'qlari ham olinadi. Demak, 5 bunda bor, bunda yo'q. Demak, o'shani ham olamiz. Demak, olingan sonlarni o'zaro ko'paytirib qo'yamiz, javobimiz chiqadi. Demak, 2 ning 4-chisi 16 ga teng. 16 kere 3 48, 48 5 ko'paytirsak 240. Demak, javobimiz 240. Bizda bu B javobga to'g'ri kelib turibdi. 5-chi savolga o'tsak, navbatdagi savol. Agar katta idishda 868 kg suyuqlik bo'lsa, nechta kichik idish yordamida undagi suyuqlikni to'liq olish mumkin degan. Demak, bizda idish bor 868 kg. Undagi idishdagi jamini, ya'ni 28 kg sig'adigan idishdan necha marta quyib olsak bo'ladi? Demak, jamini har bir bo'laklarga bo'lamiz. Necha marta olish mumkinligi bunda bilinadi. Demak, 868 bo'lingan 28. Bunda javobimiz 31 chiqadi. Demak, biz 31 marta olishimiz mumkin buni. Demak, javobimiz bunda 31. Demak, D javobga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, bo'lmasa navbatdagi savollarga o'tamiz. Demak, 6-chi savol. Bizga misol berilgan ildizlik ifoda. Ildizlik ifodani hisoblang. Demak, ildiz ichida 19 minus yana ildiz ichida 10 minus yana ildizda 1. Bu 6-sinf darsligining oxirgi mavzularga to'g'ri kelgan ildiz mavzusidan ildizga hisoblashga to'g'ri misollar. Demak, xo'p, eng ichidan boshlaydi. Ildizda 1 dan. Demak, nimaning kvadrati 1? Demak, 1 chiqadi oddiy. Demak, 10 minus 1. 10 minus 1 bu 9 ni ifodalaydi. Demak, ildiz ostida 9 bo'lib qoladi. Ildizda 9. Bu albatta bundan 3 chiqadi. 19 minus 3. 19 minus 3 16. Ildizda 16. Demak, 4 chiqadi. Demak, javobimiz B javobga to'g'ri keladi. Xo'p, 7-chi misol. Hisoblang. Ya'ni bizga kasrlik ifoda, ya'ni ratsional daraja, ratsional misol berilgan. Xo'p, mana shuni hisoblashga doir arifmetik amallarga doir misol berilgan. Xo'p, demak, uchalasi ham ko'paytirish. O'rtada bitta qo'shishga doir misol beribdi. Demak, bilamizki, ko'paytirishda birinchi noto'g'ri kasrga aylantirilishi kerak. Demak, noto'g'ri kasrga aylantirilishi kerak, kasrlar qo'shib olinishi kerak. Demak, boshlaymiz. Xo'p, avval qo'l ishlaymi qo'shishni bajarib olamiz. Demak, 1 ga 3 dan 1 ni qo'shsak, bizda 1/3 dan 1 hosil bo'ladi. 3/4 dan 1 ni noto'g'ri kasrga aylantirib olamiz. Demak, noto'g'ri kasrga aylantirish uchun butun maxraji ko'paytirilib, chiqqan javob suratga qo'shiladi. Demak, 13/4 kasrimiz hosil bo'ladi. Demak, 1/3 dan 1. Bu ham aralash son ko'rinishida tasvirlangan. Demak, buni ham noto'g'ri kasrga aylantirilishi kerak. 13/4 ko'paytirilgan -1/2 ko'paytirilgan 4/3 bo'ladi. Bu ham xuddi 3/4 dan 1 kabi noto'g'ri kasr qilinadi. Demak, 3 ta ko'paytirish amali bo'lib qoldi. Demak, o'rtada bitta manfiy son. Xo'p, demak, kasrlarni ko'paytirsa bilamizki, istalgan surat bilan istalgan maxraj va aksincha istalgan maxraj bilan istalgan suratni qisqartirsak bo'ladi. Mana birinchi kasrning maxrajdagi 4 oxirgi 3-chi kasrning suratdagi 4 bilan shunchaki qisqarib ketadi. Demak, boshqa qisqaradigan kasrlar yo'q. Demak, suratlar suratlar bilan, maxrajlar maxrajlar bilan ko'paytirib qo'yiladi. Demak, 13 ning o'zi suratga tushadi. 2 maxrajda bu yerda 3 maxraj. Demak, ikkalasi ko'paysa 6. Bitta manfiy son bo'lgani uchun javobimiz manfiy chiqadi. Demak, -13/6. Bizda bu C javobga to'g'ri keladi. 8-chi misol. 8-chi misol bu IQ misoli bo'lib. Demak, xo'p,
Mana shu jadval berilgan, ya'ni mana shu IQ ga doir 3 8 4 6 7 ketma-ketlik 25 33 25 va K sonini berib qo'ying. Ya'ni qaysidir sonni yashirib qo'ygan. Demak, o'shani qonuniyatini aniqlab, K ni aniqlashimiz kerak. Demak, e'tibor bersak, 3 8 25. Demak, bog'liqlik 4 8 4 33. Bog'liqligi e'tibor bergan bo'lsangizlar, 3 ni 8 ga ko'paytirsak 24. 8 ni 4 ga ko'paytirsak 32. Pastdagi son esa 1 ga ortiq. Ko'paytmani 1 ga ortiq. Demak, qonuniyat shundaki, ikkita yonma-yon turgan son ko'paytirilib, unga chiqqan javobga 1 qo'shilsa, pastdagi son hosil bo'ladi. Demak, 3 ga 8 ko'paytirsak 1, 25. Demak, har bir uchun ishlayapti. Demak, oxirgi uchun majbur bo'ladi ishlaydi. Demak, 6 va 7 pastda k son turibdi. 6 kere 7 plus 1. Demak, 1 ni qo'shib qo'yish kerak qonuniyati bo'yicha. Demak, javobimiz 43 chiqadi. Demak, k sonimiz bu 43 ga to'g'ri keladi. Demak, b kalitga to'g'ri keladi bu narsa. 9-chi misol. Matnli masalaga doir, ya'ni protsent mavzusidan. Xo'p. Masala sharti shunday iboratki, kitob 200 so'm bo'lsa, uning narxi 10% ga oshirilsa, uning yangi narxi qancha bo'ladi debdi. Demak, kitobning o'zi dastlabki narxi 200 so'm bo'lgan, keyingi narxi 10% ga oshirilgan. Yangi narx 10% o'zining narxiga nisbatan 10% ga oshirilgan. O'zining narxiga nisbatan. Demak, o'zining narxini o'zi jami 100% deb bilsak, xo'p, yangi narxi bilmaymiz, ya'ni 10% ga oshgan, o'zining 10% ni topib olamiz oldin. Demak, proporsiya yo'lidan ketamiz. Demak, 200 so'm bu o'zining narxi jami edi. Keyingi narx x so'm, ya'ni 10% ga ortgan holati. Demak, bu yerda qaychi usulini qo'llaymiz. Qaychi usulini qo'llaganimizda mana 200 bilan 10 ko'paytiriladi, x bilan 100. Shunda x ni topib olganimizda 200 ni 10 ga ko'paytirib 100 ga bo'lish kerak. 200 bilan 100 qisqaradi, 100 ga qisqarib ketdi. Pastda 1, tepada 2. Demak, maxraj yo'q bo'lib ketdi xullas. 2 ni 10 ga ko'paytirib 20 so'm. Bu 20 so'mimiz biz x ni nima deb belgilab olgandik? X ni biz 10%, ya'ni oshgan narxi 10% degandik. 10% shunda 20 so'mga to'g'ri kelar ekan, o'zining narxiga nisbatan 20 so'm ortdi. Demak, o'zining dastlabki narxi 200 so'm edi, ortgan narx, demak, qo'shilgan narxi 20 so'm. Demak, jami narx 220 so'm bo'lib qoldi. Demak, yangi narximiz 220 so'm. Navbatdagi misol 10-chi misol, ya'ni geometrik savol. Xo'p, geometrik savol majburiy fanda ham tushadimi degan savollar bordi. Aslida geometrik savollar tushmaydi, lekin bu geometrik savol 6-sinf darsligiga doir. Uchburchak, ichki burchaklar yig'indisi, ya'ni 180 degrega tengligiga doir. 6, ya'ni majburiy asosan 5-6-sinf matematikadan tuziladi. Demak, 6-sinf darsligida demak bu mavzu bor. Demak, tashlashga haqqi bor ularni, desam. Demak, İçki burçaklar x, 3x, 40 graz. Bizden x ni so'rayapti. Demek, içki burçaklar yig'indisi 180 gradga teng degan xossamiz bor. Demek, biz onu qo'lga olamiz. X burçak, 3x ve 40 larni qo'shib olamiz. Demek, bir chiziq, bir noma'lumlik tenglama bo'lib qoladi. Shunda, noma'lumni topganimizda x'imiz 35 gradga teng bo'ladi. Bizden x ni so'ragan edi. Bo'ldi. Demek, bu x'imiz 35 gradga, ya'ni C javobga to'g'ri keladi. Xo'p, o'quvchilar, bu matematika fani birinchidan dunyo uchun kerak, hayot uchunmiz, o'zimiz uchun ham kerak. Xo'p, ikkinchidan har bir abituriyent borki, demak u institutga topshiradi. Hech bo'lmaganda majburiyda matematika tushadi, 10 tali matematika. Matematika endi qo'shilib boshlaganda 2-1 ball berardi. Keyinchalik hozirgi paytda 1-1 ball beradigan bo'ldi. O'quvchilar bu ballni hisobiga olmaydigan bo'ldi, ya'ni mensimaydigan bo'ldi. Atiga 11 ball beradi, undan ko'ra asosiyimi kuchaytirsam bo'lmaydi mana deb qo'ydi. To'g'ri, sizlarda 2-1 ballni olib 1-1 ball berib qo'ydi. E'tibor beringlar. Qurol o'zgardi, lekin jangchilar, ya'ni sizlar raqiblaringiz o'zgarmadi. Raqiblar o'sha, raqiblar sizni o'sha jang bilan jangda o'sha qurollarni ishlatishni o'rgatadi, lekin sizlar qurollarni tashlab qo'yishga haqingiz yo'q. Demak, majburiy matematikani o'rganishingiz shart, hech bo'lmaganda. Sizga agar majburiy matematika qiynalgan bo'lsangiz, Registon o'quv markazini tavsiya qilamiz.